Hurmatli obunachilar, shved kerakmidi? Shved, shved dedingiz aka. Mana sizga Shvediyadan, bo'g'ozi zo'rlardan, gullardan bir qator ko'rsatib boraveramiz akalar. Bugun faqat sifatli zo'r mollarni, hamma uchun foydali mollar bir qator ko'rsatib boraveramiz. Qayerdan deganlar uchun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'iga Ravshanbek akamizni xonadoniga yetib kelganmiz. Xo'p, 6 bosh bo'g'ozlari bor. Qo'ldan kelgancha narxlarni yoritib beraveramiz. Bugungi sanamiz 8-avgust 2026-yil. Bu videomizni kechki dasturda ko'ryapsiz. Yoningizga bir cho'ra, bir piyola choyni olib, aka ichib ko'ryapsiz. Xudo xohlasa, narxi ma'qul, ma'qul keldimi? Ma'lumoti ma'qul keldimi aka? Bitta telefonni qiling, ishingiz bitaveradi. Mana laykni ham bosib qo'ying shu joyga aka, xudo xohlasa. Faqat sifat, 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 sifat aka. Mana qarang turishlarini, mashalloh. Hammaga nasib qilaversin, layk bosgan qo'llaring dard ko'rmasin. Bo'lmasa biz boshladik. Ravshan aka, keling endi bu aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tuzukmisiz? Yeb qoldingizmi? Sizlar yaxshimi? Assalomu alaykum, Bek bloger ashaddiy obunachilari, obunachilar xudo xohlasa bittadan laykni bosgan, bitta o'z fikrlarini yozib qo'ysa, narxlar xudo xohlasa yer bilan bitta qilamiz shu bugun. Bo'ldi, Yengil yorasimi? qo'yib beraman. Bo'ldi. Yengil gap yengil so'z yo'q. mana shvedlar. Hali bozordan mol olmay xafa bo'lib keladi tog'alarimiz. Bozordan 1 million 500 ming arzon bo'lsa. Shunday xursand bo'laversinmi? Ha, 1 Bo'ldi. million 500 ming arzon qilib beraman. Mana xursandchilik bilan aka mana. O'sha Gap lo'z lo'z. Hozir Ha. ko'ramiz video davomida. Arzon bo'lsa Yengil bo'ladi, ketdi o'zingizdan sizlarga. qo'yib qilasan narxda eshitgandan keyin. Bo'ldi-da. Qani? Bosh shved qarang. Oo. Moling bormisa bor deydi og'amda mana. Gigantidan Oyoq qo'llari aka. hamma yog'ini ko'rsatdi. Bag'am fermerning shekillari dumlari yo'q a? Ha. Aka mana fermerlar Toza shuni shved. boqadi bilasizlar. Bo'g'oziga necha oylik? 5 oylik bo'g'oza garantiya. 5 oylik bo'g'oz. 5 oylik 5 oydan o'tgan aslida. Qo'lga Besh kelmayapti oylikqa bola. beraveramiz. Endi 5 oy Besh oylikqa kelmaydi. beraveramiz. Bo'ldi. Rengar Kurashchi. kelmaydi, endi qochib qochib kelaveradi. Kurashchini bitta ko'rsatib qo'ying. Nechta tuqqanlar bag'ingda aka? Ya bitta ikkita tuqqan. Shuni ko'rsatib beraymi? Ha, ko'p Realni oching. bo'lsin, Ko'rsatilamizmi? Voy, bu Besh o'ttiz ustimda ham bermasa, ama. zo'raman deyapti. Molam baquvvat ekan. Mana ko'rsatdim. Bo'ldi. Oltita. Tamom, tamom aka, tamom. Bitta bo'yni o'lchab qo'ying endi. Kurashlar. Ha, Oyoq suti yo'q. qo'llari. Avvalo, Yo'q, yelim bo'g'oz. bo'm-bo'sh akalar. Mana ko'ryapsizlarmi, xudo xohlasa. Yaxshi. Niyat qilganlar bo'lsa, mana telefonni qilib sotib olaverasizlar. Moling bo'lsa, zo'r bo'lsa mana. Mana 35 turyapti. 1.35 mi? Ha, 30 Ha, plyusga ham beraveramiz. 1.35 turyapti, 1.30 plyusga olaverasizlar akalar. Mana ko'rsatim, xudo xohlasa mol bor-u. Kanalda ham, kanalda ham yangilik bo'lib ketdi bugun mana shu. Chandirlar, qarang, chandirlar. Bir 3 oy, 4 oydan beri qo'yganimiz yo'q akalar. Chandir. Yorib tashlar sutni ham. Otuz zakon. Xudo xohlasa 5 oy bo'g'oz, 4 oyda tug'atdi aka bir pasta. Qani, Ravshan aka, Ulug'mi? bosing. Nech pul? Ulug'mi? Ha. 32 33 yo'q na. O, yaxshi. Ha, ha, ha. 31 millionga eng kami bor. Hech emas, eng kami bor. Demak, biz katta so'rasak Eng bo'laver kami ekan. bor. 30 pastda O'zingiz so'ramiz insof endi aka. bersin ag'a. Bo'ldi, O'zingiz 29 insof ga bersin. ketdi mana. Yo, 20 Bozor deb endi- qo'yibdi buni, endi ketdi nima 29 qilardingiz, ga. Endi nima qilardingiz? 35 qo'ysam ham bo'laverardi bek bloger. To'g'ri, 35. Siz obunachilaringizga kanalimizga yangimiz o'shaning uchun deb 31 millionga chiroyli qayerni kamini o'tib beramiz. Bo'ldi aka, 30 million so'm qo'yasiz, chiroyli qilib obunachilarga berasiz. Barakasini bersam tortishim yo'q mana. Aka, 30 millionga yana xayri bor. gigant mol, 5 oylik bo'g'oz. Yana xayri bor. Qisirini ham bermaydi. Mana. To'g'risi gap aka. Albatta, aytdimi bozordan xudo xohlasa Gap yo'q, 501 gap million so'z yo'q. arzon Akalar bo'lsa, kommentariy ham portlatib Yetishib tashlanglar. o'zida Otangga qolsa. rahmat, otangga rahmat bog' aka mana. Kommentariy o'z fikrlarini yozishsin, arzon Gap bo'lsa so'z arzon, yo'q qimmat aka. bo'lsa qimmat. Ta'rifga tilojiz. Buchi bu sutlari bormi endi? Yo'q, bu yetuk bo'g'oz. Yelin katta desam. Kunligi qog'oz. Mol, Yetuk ekan. kunligi qog'oz. Yuvoshligi o'ta yuvosh mana. Sog' Yeli o'ta bo'lsin. katta, ko'ryapsizmi? O'ta yuvosh mana. Nechta tuqqanlar bor? 6 kura bag'am. Endi Farg'onalik tog'alarga murojaat Mana, qilamiz bag'ini. Mana Ostlarni sizlarga. ham ko'ryapsizmi? Olapakki. Mana. Qarang. Oldida o yelin qo'zg'ayapti, tagi o'ta katta. Bir ham chiroyli mol Mana ekan. shu mol tagi o'ta katta. Nima tug'adi o'ylaysiz taxminiy. Oldidan yelin qo'zg'ayapti, novvosi bor. Agar orqadan bo'lganda mana to'lib ketishi Yelin kerak oldidan edi. qo'zg'ayapti. Oldidan qo'zg'ayapti, ko'ryapsizmi? Mana. Xudo xohlasa novvosi beradi, Xudo xohlasa. inshaalloh xudodan. Bag'i xudodan. Ha, Nechta bir narsa tuqqanlar? Ya bitta ikkita tuqqan. Yo bitta yo ikkita. Yelinlari zo'r ekan buni ham. 1.30 Bir o'ttizga beraveramiz, bir Bo'ldi, o'ttizga. naq urib beryapti. Bular Kurashda bir o'ttiz, ko'rsatalamizmi? kurashgani bitta ko'rsatamiz. Buqa lekin ekanlasi ham. Bermasa ko'rsatamiz. Shoxi ham chiroyli, o'ziga Yana, yarashgan mol. mana. Mashalloh. Sakkizinchisi endi chiqaryapti ekan. 8 chiqaryapti. Mollarimiz yosh ekan hammasi. Vallahi yash. Kampir sampirlar yo'q ekan, Unaqa yaxshi. narsa yo'q bizda. Bo'ldi, hamma mollar Hamma zo'r. yo'q, u oldi gardinlarni ham ko'rsatib. Onondan 5 sant kichkina ekan-da o'zi shu yerdan. Ha, qarang aka. Uzunligini ham hamma yog'ini ko'rsatdi. Qani Ravshan aka, so'ylangchi. Nechi Yo'q, pul? yetib bo'g'ozi bu 35 qo'ymaymiz buni. Yo'q, bu endi Yo'q, kichkinaroqda. Ha. Sizni Qancha? kanalingizda yangimiz yo'q, yengil qo'yib beramiz. Ha. Bunga ham 31 berishsin, ha? Yo'q, bermaylik 31. Mashina 30 pastda sotingchi 29,5 qo'yib beringchi, jag'lingiz chiqib qani 30 ketdi million mana. 500 ming qo'yib bering. Hech qanaqasiga. Yetib bo'g'oz. Qonidan 30 qo'yaman deb ovora bo'lmang. 35 million, 40 million. Kichkina bu bo'ladi. Shveddan. Bu Men u Shveddan. men masalan Shvedda olgan Yetib bo'lardim. bo'g'oz. Endi bu Ha, yetti endi bu bu beradi, xudo xohlasa. Shvedda ancha yaxshi Baraka ko'radi. topib Buni Farg'ona. Bo'ldi. Sizni kanalingizga obunachilaringiz laykni urib Qancha? tursin. Qancha? 30 millionga chiroyli. 29,5 ga 30 ketdi. million Voy, berib xursandmisiz Ey, 29,5. Xo'p, do'ring siz. Siz xo'pdingchi odam podam. Ey, mana bering. 29 ga sotdim, so'rashmaydi. Yarim mi, 29 mi? 29,5 ga sotdim, so'rashmaydi. Bo'pti, borg'a baraka, adashmam ketib qolar ekansiz. So'rashmasin. 29,5 ga aka uchirasizlar. 500 mingga. Ketdi. Yana nima deb o'tib beraman. Endi bu Mehr hali ish olmaydi. ko'proq yetim mollarni qo'yamiz. To'g'risini aytganda bular yetim emas akalar. Hammasi gigant 1.30 chiqyapti bu o'yi aka. Nomer 1 dan. Nomer 1 dan bu. Mana kanalda ham yangilik bo'lib ketdi. Bir ham yaxshi bo'ldi. Bu Bu qarang. Gibrididan bor mana. Mickey Mouse ekan-da Bu. bu. Oqsillarni ham Mashalloh, ko'rsating, mollarni mashalloh. qaranglar akalar. Ko'rinyaptimi osi orqadan? Nimaga narsa Chendirli mol, nimaga? ko'ryapsizmi? Tug'magan Chendir shekilli. tug'magan hali buzov. Yili yo'q. Kuratishini ham ko'rsatamiz. Tug'magan ekan. Bitta Mana bo'yini qarang. o'lchab berib oldim. Keyin kurashchi. Bunaqa molni ishqiboz bo'lib, amma tez sotib olinglar akalar. Bu qizg'anish qizg'anish emas, to'g'risi. Buni ham 1.30 urayapti. 1.28 ga ham beraveradi. 28 ga. Tug'magan. Buni talashmaymiz. Qiz bola ekan hali aka. Tuyoqlarni ham ko'rsating, istagan tuyoq. Nag'am chatishib ketganlar ta endi qanaqa Istagan azoqlarga. Gibrid, nima? Gibrid. Kurashchini ham ko'rsataymi? Ko'rsatingchi. Mana, Ikkita chiqsa agar. Voy, mashalloh. Nima deyapti? Mashalloh. Hali bo'zi ham bu mayda Akalar. tishini qarang. Tashamayapti. Mana. Voy, gap yo'q. Qonida 6 oylikqa beramiz. Og'izni ochib qo'yasiz aka. 6 oylikqa beramiz. 6 oylik qonidagi. Qo'lga Olti kelmayaptimi, oylik. kelyaptimi? Yo'q, qo'lga kelmaydi. Qo'lga kelgani yo'q. Kelmaydi. Bo'ldi. Qani Ravshan aka, nech pul? Pulimi? Ha. Uni ham bu gibrid ekan, bu haligi ekan demaymiz, chiroyli qo'yib beramiz. Bo'ldi, aytingchi. Siz obunachilarimizmi? Ha. 30 yo'q aytib qo'yay. Ovora bo'lma. Pastida Bo'ldi, bo'lsin. 500 o'tib beraman men siz obunachilarimizga. Bo'lsa bo'lsa siz obunachilar bugun Bilib bo'lsin, turdim, ha? mana shu molni 30 Bo'ldi, qo'yishingizni. 29 million 500 mingga sizlar o'zingizga o'z bo'ldi. Qancha gap o'tasiz tamom. yana? Yana o'tingchi. Yo, endi jag'i Bo'pti, 29 qo'yib qo'yavering, 500 ming so'rayapman. Shuncha molingizdan katta-katta so'ragan, bundan kam Yo, hop so'rayapman. bering, yengil Sevdim o'tyapti mana shu o'zi. molni, boru. 29 ga bering aka, obunachilar xursand bo'lib olsin. Nimadir. Nimadir deb o'tyapsizmi? 500 ming. Obunachilar ham o'tib beraymi? Voy, ketdi 29 ga. O'tyapsiz Yaxshi obunachilar. bo'lyapti bag'i, bek bloger ko'ryapti. Yo, unaqa nari 500 ming so'm. Nasldor mollar, tala jaydari mollar, nasldor mollar beryapti. Bo'ldi, bering 29 ga aka, Borib borib. borib barakasini bersin, ey. Bunisi Bo'lsa bo'lsa 29. obunachilar, bo'ldi, lekin Bo'ldi. obunachilarimiz aytib qo'ying, laykni urib tursin постоянно, ha. Faqat Layk bilan obuna layk bo'lib- arziydigan bo'lyapti aka. Yangi kirgan obunachilarimiz ham obuna bo'lib qo'yishi olsin, layklar urib turishsa, xudo xohlasa bunaqa nasldorlar chiqaraveramiz, zo'rlaridan. Gap so'z yo'q. To'rtinchi molimiz. Bo'g'oz qisir. Bo'g'oz bu ham. Bu ham bo'g'oz. O'zi qisir molimiz yo'q Qisir shekilli. mol Ba'zan yo'q bu qisir. yerda xohlasa, hammasi Qisir mol yo'q. bo'g'oz. Tug'magan shekilli bu ham, ha? 1.25 ga beraveramiz. 25 bo'ylar. Tuqqanlarmi? Ha? Tuqqanmi nechta? Yo'q, tug'magan, uni oching, birinchisiga. Oo, bu ham xunajni. Qarang, ko't boshini oldini. Necha bularni bo'yi baland aka, necha bularni. Qarang, korpusini qarang oldi. Aslo yetalab bersam bor, yeyimiz yo'qda. Yetalab nima Boqish qilib, kerak, mollar a? o'tishi. Yetilsa Bo'lak xudo xohlasa. bo'ladi. Mana yetibdi aka, 30 qo'yyapsiz. Ha, mana shuni yetiltirib qo'yingchi. Mana, o qarang. Ko'ring-da aka mana sizga. Nima deyapti? Tayyor biznes. Tuyoqlari ham hamma yo'q joyida. Mana shu mollaringizda 25. katta katta edi, bunaqa kam o'tiydi aka. Novvosdan yaxshimi yomonmi? Aytingchi mana Novvosdan real. zo'r. Ko'p Novvosdan ovqat zo'r. yemaydi bular. Bular kunjara berish shart emas. Kepak bilan berib tursa bo'ldi. Hozir Rejim ham kerak emas, a? Kepak berib Xotirjam. bo'ldi, tamom. Novvosga yem berib uni allaqanday shundan foyda bo'g'ozdan. Albatta, bo'g'ozdan foyda aka. Biladi, xudo xohlasa. Bo'g'ozni boqavering. O, qarang. Qani Degan Ravshan aka? moli ham. Necha oylik dedingiz? Bu ham 5 oy to'lib 6-oyga Kurani ko'rsatmadik. Keling, kurani. 6-oyga o'tyapti, 5 oy Besh oy to'ldirib olgan. Mana ikki kura. Voh, Quyon tish. Ikki dona. Quyon tish. Endi aka, narxi nechi pul buni? Molni ko'ryapsiz, molni. Uzunligi zo'r ekan, hamma yo'g'i zo'r. Ostilari ham zo'r. Kami ko'zlari yo'q. Xudo xohlasa hamma Endi maqtayapsan deysiz-u, bordi bor aka. Maqtaydigan molni maqtash kerak. Maqtaydi qarasa, mana o'zi biladi obunachilarimiz. Endi yetim bo'lsa ekan boshqa gap edi aka, Biladi, molni. u qarang. Yaltirab Turmushi ham turibdi. bo'lakcha molni. Bo'ldi, so'ylamchi aka, nechi pul? Pulimi yengil. Ha. Siz obunachilaringiz 26 millionga chiroyli o'tib beraman. Obunachilar bo'lsa bo'lsa Boshqatdan, boshqatdan aka, boshqatdan. Bor, Ha. 25,5 ga sotdim. Bor 25 million kami bor. Borig'a baraka. 25,5 ga siz obunachilarimiz, Bek bloger. Ha, meni obunachimga bera, kimni obunachisiga? Meniga beryapsiz o'zi. Laykni bosib Ketdi turibsiz, bo'pti. Xudo kanalda qo'llab 25 qo'yaylik aka, jon aka. Bosin gazini 25. Bo'lsa million. obunachilarimiz Ketdi bo'lsin, ey, bo'lsa Xudo bo'lsin, xohlasa shu bugun. kami ham bor ekan. O'shashqa yana, ey. Mana sizga. Behayr ish olmaydi. Hammasida 25 xayr million. ish bor. Bo'ldi, Behayr tamom. umuman ish olmaydi. 5-molimizga so'zlab. Behayr ish Bu-chi yo'q. bu? Xudo xohlasa bumi? Ha. Buni ham yengil qilib beramiz Yetikmi? buni ham. Yelin bor. Uch oylik bo'g'oz. Uch oylik bo'g'oz. Bu Ha. kechkilarga so'z Uch oylik navbati bo'g'oz. endi. Buni asli bolasi ham bor. Ha. Bolasini отдельно qilib qo'yib beraveramiz. Yo'q, no bolasimi? Onashi bolasi. Yo'q, novvoscha bolasi akalar. Onashi Отдельно novvoscha qo'yaveramiz, bolasi. xohlasa. Bo'ldi. Ha, kuragini ko'rsatingchi. Kuragini ham ko'rsataman. Mana hozir. 8 ta bo'lsa kerak kuragi. Kuragimi? Yo'q, Ha. oltita. Kurakchi Bak keling. Mana 6 dona. 6 dona Bo'ldi, kurak tamom. tishlari. Çok go'zal. Yo'q, Uch oylik bo'g'oz Uch oylik bo'g'oz bo'lsa, o'sha suti bormi demoqchi edim. Sutlari bor. Bitta bo'yni o'lchab Suti ham qo'ying. bor. Bo'ylarimi? Bu ham mana shu tog'alari shuni ekan. Metrdan ham qo'yapti. Tamom. Yuvvoshmish qilib, So'diraveradi. Shu, lekin sovg'a yo'qmiz buni. 1.20 ekan bo'ylari. bo'yi 1.20 santimetr. Bo'ylari 1.20 santimetr. Endi отдельно qo'yaman deyapsiz. Ha, buni отдельно qo'yaveramiz. Bo'ladigan qilib, chiroyli qilib ayting. aka. Chiroyli qilib Nechi pul? qo'yib buni obunachilarimiz. Chiroyli mol ekan, orqasi korobkasi aka, bo'yini yirtaman deyapti. 22 ga olishsin. Oktagonliga jang berdi deyapti. 22 millionga olishsin. 20 ga olaylikchi. Yo, 20 ga emas. Ketdi mana 20 ga. Ey, Bozor borig'a qilardi baraka. o'zi, bag'ri bozor. Allo bo'pti. Yo, 22 millionga obunachilarimizga chiroyli qilib. Bo'pti, bir tashlab bering mana shundan ham aka, men xursand. 500 tashlab beray, xursand. Yo'q, hammasidan 500 500 deveryapsiz. Bir-bir tashlab beringchi. Chelkashi Ha, birinchi marta chiqyapsiz-u. Ko'p tortishar ekansizlik, chelkashib ham ketyapti. Ya tortishmasan nima To'g'ri, qilamiz aka? obunachilar Eshak mana tarafidan mana sizib- ketdi mana. 21 millionga borig'a Bor baraka. barakasini bersin, bo'lsa siz obunachingizlar bo'lsin. 21 ga. 21 Bir-biriga mehribon millionga mollar ekan, ey. Yana xayri bor. Gap so'z yo'q. Yana xayri bor. Xayri Aloqaga shu chiqib endi mana olasiz, shu yetishqozlari. Oxirisi 6-molimiz. Mana. Buncha o'lchab bu ham. Ko'rdingizmi? Oyoq Ko'rdim. qo'llari stakan tuyoq. Bu tepani qarang aka mana. Zo'r odam. Hozir bir bir Zo'r odam. 60 sant farq qolyapti tomga tegishiga. Zo'r odam. Lekin O'ta bo'yi bilan, Stoykalarni ham tanasini. ko'rsating bor. Stoykalarni ham. Mashalloh. Voy Hamma voy. yo'g'i kelgan bor. Chiroyligini qarang aka. Oq sovum, sovumi ham. Tuyog'i ham oq sovum. stakan. Stakan Mana tuyoq sizga oq aka. sovum. Bo'g'oziga necha oylik? Sovuqi ham bir oylik bo'g'oz. Ye. Aniqmi? Bir oylik bo'g'oz. Biz gumonga hunajinga ham beraveramiz. Pulini yengil qilib qo'yib beramiz. Bo'pti. Xunachi narxi Hunajin degan. narxida qo'yib beramiz. Bir oylik bo'g'oz. Bu Ha, uzi lekin qo'yib uzi qildirib ko'rdingizmi ya? Ko'rmadim. Ha. Gapiga ishonib olganmiz biz ham bir oylik bo'ldi qo'yib qo'yganmiz adiga. Bir oylik mana tayyor gumon ekan. Boshqasi emas, kelgan yo'q molda. Bo'ldi. Ikkisinab turibdi. Bo'g'oz bo'lsa baxtamiz, Ha, bo'g'oz bo'lsa baxtlar. O'lchamchi bo'yini? Kurakchi nechta ekan buni? Hali bo'zak. Hali bo'zak. 1.25 ga olish olsin. 1.25 ga. Bo'ylar 1.25. Hali bo'zakcha, bo'ldi. Tishini ko'rsatish shart emas. Qani Ravshan aka, ha, xunajimda, ha. 20 million 500 mingga obunachilarimizga bo'lsa. 20,5 mana qaqang 20 million 500 20 emas mayli aka, 19,5 millionga ketdi mana. 20 million Borig'a 500 mingga baraka. Chiroyli qilib obunachilar o'tib beradi. Shved. 20 dan pastga Zoti tushib bor. boshqatdan ayting aka, Zoti tuzatib. bor. 20 dan pastga tushib ayting. Ya bo'pti 20 millionga nimadir o'tib beryapti. 19 million 700 mingga nimadir o'tsangiz, o'qisangiz qilaverasiz. Borig'a baraka. Bor barakasini bersin bo'lsa siz obunachilaringiz Ey, bo'lsin. gap so'z yo'q ey. 19 million 700 mingga aka. Hamma yo'g'i zo'r. Shved zo'rdan. Tezda tezda sotib olaringiz. Bugun rasprodaja bo'ldi. Rasprodaja. Olgan oldi, ulgurgan ulgurdi akalar. Olganlar darmonda men shunaqa o'sha gap. Miyani ham sepib ketib Ravshan ekan buni tosh. Bo'ldi. Qani so'nggi 7-chisiga novvoschamiz. Baq endi anavi molni bolasi-da. Molni bolasi, bo'yini ham to'lcha bering. Enasini Bir metr ko'rib ekan. bolasini olaverasiz. Bo'yi Bir 1 metr. Qani qimmat qo'yavermay, arzon qo'yaringchi. Yengil qo'yamiz. Sut yemadimi ha shunda bu? Yemadi shunda. Sut yemadi. O'tamaydi. Ko'ryapsiz-a? Qo'y, Ko'chati bor. Tuyog'ini tekkizligini qarang. Mashalloh, mana tuyoqda aka. O'ta ham tekkiz ey. Mol ham shunchalik bo'ladimi aka? Ko'chatda mol ham bor. Qani Ravshan aka, Hamma nechi pul yo'q. endi? Yedinniy novvoz. Qurumadan qilib aytaymi, ha? Siz bir qo'yib Qani, qoldingiz eshitib ko'ramiz. Narxi bilan, ha? Aytib ko'ramiz. 13,5 ga olsin, maza qilsin obunachilarimiz, ha? Bo'pti, keyin aka, 15, 500 so'm. 16 Mana shundan 13, 500 so'm 13,5 so'rab qo'yay, bo'ldi. 13 million borg'a Bloger. baraka. O'zi kichkina ekan, bo'pti, 13 ga ketdi. Ko'chada yaxshi. Endi bir so'ragan odam xijolat. Bo'ldi, 13 millionga borg'a baraka. Bor barakasini bersin, bu sizni obunachilar. Bozorda ham yo'q, yer ko'kda ham yo'q. Beginingdan ham yeb ketaverar ekan bu. Boshdan nariga mollar mana. Voy, gap so'z yo'q, akalar. Mana sizlar uchun arzonlari. Ishqiboz bo'lib, telefonda qilib, sotib olaverasiz. Доставка lari nima u доставка lari? Доставка si vodiy bo'ylab dohos бесплатно qilib beramiz. Yeb icharga bir hafta gardayumida garantiya. Bo'ldi. Shu. Akalar, telefon qilaverasizlar, mana qisqa unda xudo xohlasa. Chiroyli video bo'ldi. Bag'i mana sizlarda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keling, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Kelaverasizlar.